Хтой Халк Республикасы мамлекетімізге навбаттаги инсон парварлик йордамыны жонатты. Хтой Харби авиациясы томанадан Тошкент Халкару аэропортыге олып келінген 2,5 тоннаге яқын 13 түрдеге тибиот восталары Узбекистан Республикасы мудофа вазирлиги томанадан кабул кылып алынды. Коронавирус пандемиясы шароитида дүния хамжамиятида дустана алақалар, хайрхохлик мунасабатлары янада чукуррақ илдиз отмақта. Хитой Қуролли кучилари томонидан Ўзбекистон мудофаа вазирлигига тақдим қилинган беғараз ёрдам ҳам ана шу фикрнинг яна бир исботидир. Jami harbiy samolyot bortida 2,5 tonnaga yaqin 13 turdagi tibbiyot vositalari olib kelindi. Ular asosan yuqumli kasalliklardan himoyalovchi tibbiyot niqoblari, ko'zoynaklar, maxsus kiyimlar, masofadan tana haroratini o'lchovchi termometr hamda dezinfeksiyalovchi apparatlardan tashkil topgan. Mazkur insonparvarlik yordamining umumiy miqdori 2 million Xitoy yuani, ya'ni 2 milliard 870 million so'mga yaqindir. Xitoy Xalq Respublikasining O'zbekistondagi favqulodda va muxtor elchisi Цзян Ян ханымның тәкітләшчі, елден елгер важданы бұрайткен Өзбекистан-Қытай алақалары, бірінші нөбетті, ікі дәулет рахбарларының али дәрежедегі үшірашулары самарасыдыр. Xitoy va O'zbekiston o'rtasidagi xalqaro hamkorlik hozirgi epidemiya davrida ikki xalqning bir-biriga o'zaro ko'mak berishga doim tayyorligini ko'rsatdi. Xitoy xalqi karantin qoidalarini hisobga olgan holda qiyin va sinovli damlarda ham epidemiyaga qarshi kurashda maxsus samolyot orqali o'zbek xalqiga o'z vaqtida zarur insonparvarlik yordamini yetkazgani bunga yaqqol misoldir. Ulug' mutafakkir Alisher Navoiy aytganidek, do'sting uzoqda bo'lsa ham ko'ngli yaqin bo'ladi. Ta'kidlash kerakki, ikki mamlakat o'rtasida barcha jabhalarda har tomonlama mustahkam do'stona aloqalar yo'lga qo'yilgan. Xitoy Xalq Respublikasi qurolli kuchlari tomonidan keltirilgan mazkur ko'mak o'zbek xalqining pandemiyadan tezda qutulib odatdagidek faol hayotga qaytishi va dadil oyoqqa turishiga muayyan darajada xizmat qiladi. Biz birgalikda albatta bu virus ustidan g'alaba qozonamiz. Albatta, Xitoy tomonidan jo'natilgan ushbu insonparvarlik yordami ham ikki mamlakat o'rtasida asrlar osha rivojlanib kelgan do'stlik aloqalarining bugun ham yuqori sur'atlarda davom etayotganligining ifodasidir.